72. Trek 46. Bob Şamurat Eke Hikayesi Ayıpsız Ayıpdar Muzaffer bugün ham kelmedi. Onası adayı tamam buldu. Ertalab omanı buğusunikiye kırırlattı. Yok, uyergen bormaptı. Bundan çıktı. Bilmedim. Xullas xunik ish bo'ldi. Kecha o'zim ham yomon gap aytdim. Yo'qol, po'qol degan gaplarga balo bormidi. Ikkalasi ham yosh. Bir-biriga ko'ngil qo'ygan bo'lsa, tush ko'ribdimi minovar? Shunaqaligini. O'zim qo'rqib ketdim-da, tag'in yoshlik qilib qiz bechorani. O'rtada shayton bor. Aldıraq şuna aitsam olar mıdım? Hop, nima qilishim kerak edi. Oldum ge otqizib qo'yib, Bashorat degan xotin seni emizgan. Minovar degan qiz sening singling bo'ladi. Mabodo ko'ngil qo'yib netib yurma deyishim kerakmidi? Seni tuqqan onang shunaqa buzuq bo'lgan. O'zim emizay desam ko'kragim bo'lmasa, nima qilay, o'lib qolmagin deb majbur bo'ldim shu ishni qilishga desam durust bo'larmidi? Nima qilaman bolani o'kistib, qolaversa, o'shanda oqsoqol nima dedi? Bolani ranjitmalaring, sir-sirligicha qolsin demadimi? Ustiga ustak pochcha falaj bo'lib qolganidan keyin bashoratlar tekstil tomonga ko'chib ketdi. Unda Muzaffar esini tanib tanimagan bola edi. Tush ko'ribmanmi ikkala yosh birga o'qishini? Bechora Bashorat. Shuncha yaxshiliklari evaziga aqalli oyda, yilda bir xabar olish o'rniga, holing nima kechdi deyish o'rniga, u-ku o'zi bilan o'zi ovora edi. Biz-chi? Nimaga bormadik? Nimaga Muzaffarni yetaklab borib, mana shu odam sening onang bo'ladi, Minovar singling bo'ladi demadik? Yaxshiyam Robiya eslilik qipti, vaqtida qochib qopti. Qizingizga sovchi bo'lib keldim, o'g'lim Minovarni yaxshi ko'rib qopti desa hali nima kechardi? Muzaffarni o'limdan olib qolgan shu-ku. Bir kun emas, bir hafta emas, 7 oy. 7 oy ko'krak tutdi. Hammasiga Rano aybdor. Yo'q, anavi naqs kasofat zakuncha aybdor. O'zimchi? O'zimda gunoh yo'qmi? Xo'sh, nima qilishim kerak edi? Sulayib qolgan bolani uloqtirib qutulsam yaxshimidi? Dunyo nimaga bunaqa teskari? Nima uchun qilar ishni birov qiladi-yu, kasofatiga boshqalar qoladi? O'sha kuni shilqillab qolgan bolani ko'tarib qamishzordan o'tib, qishloq ko'chasiga kirib qolibman. Nimaga shunaqa qilganimni bilmayman. Ehtimol bironta arava topib, shaharga bormoqchi bo'lgandirman. Boraman, baribir boraman. Zakunchini so'ymasam odammasman. Shuncha fashistga nayza sanchgan odamga yana bitta fashistni chavaqlash nima bo'pti? Chanqab ketdim. Men kim mayli? O'g'lim suvsamadimi? Uxlab qoldi shekilli. Shunaqa uzoq uxlaydimi? Muzaffar silkitib ko'rsam ko'zi ochiq. Ko'zi ochig'i yig'lamaydi. Boshi shilqillab u yoqqa tushadi, bu yoqqa tushadi. Qo'rqib ketdim. Xonimonim kuyishga kuydi. Oilam barbod bo'ldi. Endi o'g'limdan ham ayrildim. Ingrab yubordim. Muzaffar, bolam! Bolani bag'rimga bosgancha duch kelgan tomonga yugurdim. Nima qilay? Qayoqqa boraman? Boqa olmasam, emiz olmasam. Xayolimga opam keldi. Nima qilsa ham xotin kishi. Doka pokaga yog'mi, bodammi o'rab og'ziga solar, yo'lini qilar.
rutubatli salqin tushgan ko'chadan yelib borarkanman, bir mahal alla kim bilagimdan tortdi. Munkib ketdim. O'g'limni bag'rimga qattiq bosgancha qayrilib qarasam, oqsoqol bilagimni changallab turibdi. "Bu nima yurish?" dedi guldirab. "Nima dey? Erkak kishi bunaqa paytda nima deyishi mumkin?" Nazarimda oqsoqol hammasini tushundi. Shimining cho'ntagidan shishasini olib nos otdi. "Ber bu yoqqa," dedi kattakon qo'llarini cho'zib. Xuddi ob qochib ketadigandek o'g'limni bag'rimga qattiqroq bosdim. "Ber!" Oqsoqol bolani qo'limdan avaylab oldi. Soqoli asabiy silkinib, chaqaloqning yuzidan o'pdi. "Hali shunaqangi azamat yigit bo'lsin-ki." Tuprog'i o'ynab yotgan ko'chadan ketma-ket yurib ketdik. Qiziq. Muzaffar yig'lash u yoqda tursin, hatto g'inshimas. Nazarimda o'lib qolgan degidi. Oqsoqol esa bolani avaylab ko'tarib borar. "Obbo azamatey, obbo g'eroy bolayey," deb erkalar edi. Ancha yurdik. Bir mahal quloqimga bola yig'isi kirgandek bo'ldi. Qarasam, unniqib ketgan pastdagi darvoza oldiga kelib qolibmiz. Kimning uyi edi bu? "A, pochchaniki-ku. U ham bultur men bilan ketma-ket urushdan qaytgan. Bundan chiqdi, oqsoqol ataylab shu yerga kelgan. Bashorat yaqinda tuqqanini biladi." "Oy, kim bor?" Oqsoqol ichkari kirdi. Beixtiyor men ham ergashdim. Qarasam, hovli o'rtasidagi gulzor pushtasida pochcha cho'kkalab o'tiribdi. Tesha bilan namozshom gullarning tagini yumshatayapti. Uy ichidan bola yig'isi eshitilyapti. Pochcha oqsoqolni ko'rib ildam o'rindan turdi. Avval oqsoqol bilan, keyin men bilan ko'rishdi. "Xotiningni chaqir," dedi oqsoqol lo'nda qilib. Pochcha esankirab qoldi. "Tinchlikmi?" "Chaqir deyman." Oqsoqol bir qo'llab bolani quchoqlagan ko'yi ikkinchi qo'lini paxsa qildi. "Bo'l tez." Men bashoratning bola emizib o'tirganiga ishonardim. Yo'q, molxonada ekan. Tert qorilgan tog'orani ko'tarib chiqib keldi. Uzoqdan oqsoqolga salom berdi. Pochcha bir nimani tushundi shekilli alang-jalang bo'lib goh bizga, goh xotiniga termildi. Ko'zlarida yalinch ifoda bor edi. "Bashoratxon," dedi ovozi ingichkalashib. "Shu oqsoqol kelgan ekanlar." "Omon esonmisiz, oqsoqol?" dedi Bashorat shaddod o'ktamlik bilan. Keyin menga yuzlandi. "Ranoxon yaxshimi?" "Rano yo'q." Alam bilan yuzimni o'girdim. "Menga qara." Oqsoqol katta-katta qadam bosib Bashorat tomon yurdi. "Tezroq qo'l pulingni yuvginda shu bolani emiz. Gapni ko'paytirma." Bashorat bir zum hayratlanib turdi-da, tog'orani uloqtirib, ariqda shosha-pisha qo'lini yuvdi. Oqsoqolning qo'lidan Muzaffarni olarkan yarq etib menga qaradi. "Iltimos." Esimni taniganimdan beri bir marta yig'lagan edim. Frontda g'alabani eshitgan kuni. Bu safar yig'ishtir obidiydani. Oqsoqol yelkamga shunday zarb bilan shapatiladiki, qalqib ketdim. "Kim aytadi seni frontovik deb?" Keyin pochchaga o'girildi. "Ko'rdingmi pochcha? Bitta o'g'ling ikkita bo'ldi." "Bizniki o'g'ilmas, holva." Pochcha goh menga, goh oqsoqolga qarab xijolatli iljaydi. Bashorat Muzaffarni bag'riga bosib, erkakcha shahdam qadamlar bilan uy tomon ketdi. "Undoq bo'lsa yana yaxshi," dedi oqsoqol guldirab. "O'g'lim yo'q deb yurmaysan. Shu bola sening ham o'g'ling bo'ladi. Seni qizing Shomurodni ham qizi o'qdingmi?" Bashorat ayvonga chiqib borarkan Muzaffarni o'pdi. "Voy, qorningni qorachig'idan aylanay. Voy, o'zim o'rgilay polvon boladan." Bola ayol hidini sezdimi, sut nafasini payqadimi, ojiz ingrab qo'ydi.
O'llaring ikkalang ham. Bashorat eshik oldida to'xtab, Abtimga nafrat bilan chaqchaydi. Bolaning o'lishiga bir baxya qop tuku. Pochcha, ana, bizning xotin shunaqa o'g'il bola degandek oqsoqolga qarab jilmayib qo'ydi. Zum o'tmay ichkaridan ikki bolaning baravar yig'lashi eshitildi. Pochcha, ana degandek tantana bilan bosh silkidi. Lekin nima bo'ldi? Onasi qani? Deb so'ramadi. Bir qarashda mehribonlik, bir qarashda haqorat. Bundan chiqdi Rano bilan zakunchining don olishib yurishini hamma biladi. Faqat men befahm mol bexabarman. Oradan ancha o'tdi. Nihoyat ikkala bola ham tinchib qoldi. Pochcha hamon qo'lida tesha tutgancha angrayib turar. Oqsoqol hovlini, molxonani tomosha qilgan bo'lib atrofga alanglar. Men serrayib qolgandim. Qiziq. Hech qaysimiz bir-birimizning ko'zimizga qaramasdik. Uy eshigi g'iqillab ochildi. Bashorat chiqib keldi. Minovaringiz tushmagur rosa g'ashlik qildi, dedi eriga qarab. Bittasiga ham to'yadi-ku, baxillik qilyapti. Bittasini emib, ikkinchisini changallaydi qizg'anchiq. Bashorat xon, yerdan ko'z uzolmay qoldim. Bunaqa paytda nima deyish kerakligini bilmasdim. Aqalli 1-2 oy, dedim tutilib. Kim bir gap bo'lar, ammasi bor amallab. Mayli, haqqi qancha bo'lsa, nima? Kulib turgan Bashorat birdan jiddiy tortib qovog'ini soldi. Nazarimda yuzimga nafrat bilan qaragandek bo'ldi. Uyalmaysizmi? Dedi jirg'anib. Ahvolimni tushundi shekilli yupatdi. Xafa bo'lmang, dedi bag'ridagi Muzaffarga qarab. Turmush o'lsin. Qo'ying Ranoxonni. Xafa qilmang. Yaxshimi, yomonmi ona-ku? Tishlarim g'ijirlab ketdi. Rahmat. Bolaga qo'l cho'zdim. Uzr, dedim kinoyali iljayib. Bo'ldi, sizni boshqa bezovta qilmayman. Ammo bolaga o'shaning harom sutini emizmayman. Bolani ko'tarib, endi eshik tomon yurgan edim, oqsoqol chaqirdi. Shoshma, o'v, baqaki. To'xtab qoldim. Gap bunday, dedi oqsoqol vazmin ovozda. Sen Bashorxon esli juvonsan. Potmamning yosh bolasi yo'q, bilasan. Bo'lmasa, bola o'zimizdan ortmasdi. To'g'ri, kolxozda emizeklik xotinlar ozmas. Tuya sartaroshning xotini o'g'il tuqqan. Xirmon tepalik melivoyni ham Hasan Husani bor. Lokin bu oqsoqol qoshi bilan menga imo qildi. Eshikma eshik yursa, voy, oqsoqol, men bir nima deyapmanmi? Bashorat xafa bo'lib uning gapini kesdi. Shoshma, berdisini eshit, dedi oqsoqol ovozini pasaytirib. Dumaniki yaqin. Bolaga ammasi qaraydi. Emizi sendan o'qdingmi? Albatta-da. Pochcha bolani xuddi o'zi emiziga degandek muloyimlik bilan qo'lini ko'ksiga qo'ydi. Gap shu, dedi oqsoqol keskinlik bilan. Bugundan boshlab shu ikki norasta aka singil bo'ldi. Lokin zinhor bazinhor og'zingdan gullab yurma. Sen ham. Oqsoqol pochchiga tayinladi. Begunoh go'dakni malomatga qoldirsalaring xafa bo'laman. Bilmadim. Qishloq joyda gap yotmaydi. Ehtimol Bashorat Muzaffarni ko'krakdan ajraguncha emizganini uncha muncha odam eshitsa eshitgandir. Ammo hech kim hech qachon bu sirni oshkor qilganini eshitmadim. Shuncha yaxshilik qilgan, joningni asrab qolgan xotinga o'z onangga azob berasanmi, novbakor bola? Kelib-kelib o'z singlingga ko'ngil qo'yasanmi, ahmoq?
Nachora, senda nima gunoh? Balki hammasiga men aybdordirman. Kecha yotig'i bilan tushuntirsam bo'lardi-ku. Mayli, hali ham kechmas. Hammasini tushunasan. Qaytaga yaxshi bo'ladi. Minovar singling ekanini bilsang, boshini silaysan. Umrbod madadkor bo'lasan. Hali Robiyaga shuni gapirsam, o'zingiz tushuntiring, erkak odamsiz dedi. To'g'ri, hammasini aytaman. Faqat mendan ranjima o'g'lim, hammasini tushuntiraman. Ana, keldi. Xayriyat tirik ekan. Men bo'lsam ne xayollarga borib yuribman. Bilaman, Robiya ham, omon ham uxlamagan. Poylab o'tirishibdi. Uyda chiroq o'chgan. Lekin ikkalasi ham uyg'oq. Ana, Muzaffar ayvonga chiqdi. Mastman, nima balo? Nega gandiraklaydi? Tentak bola. Qo'rqma. Odamzodning boshida bunaqa gaplar bo'lib turadi. O'zim ham onangdan ajralsam o'lib qolaman degandim. Baloyam urmadi. Seniki nima bo'pti hali? Soat necha bo'ldi o'zi? Ehey, 4 dan oshibdi-ku. Hali zamon kun yorishadi. Nima balo? Muncha tipirchilaydi bu harom o'lgur qo'ylar. O'ylayotgan it kimniki? Sartaroshning iti-ku. Ovozi muncha xunuk.